Assalomu alaykum Chorva House obunachilari, hurmatli muxlislar. Hani Elmurod akaning fermasidan xudo xolisi rossiyskiy sigirlarning udonlari chiqadi xudo xolisi. Odil aka, jiga gapga ustamasmiz-ayu, qo'ldan kelgancha video qilib beramiz. Ko'rib maza qilsanglar bo'ldi. Faqat rossiyskiylarning udonlari kelgan, udonlari. Faqat birinchi qorinli. Endi xo'ja akamiz safardalar. Xudo xolisi, inshaalloh yetib kelsalar. Bir mollarni o'zlari ham ko'raralar mana. Men kechiroq bo'lsa ham yangi partiya mollar tushirdik. Mana mollar, birinchi qorinlar hammasi. Birinchi qorin bo'g'oz variantlari, tuqqanlari ham bor, obunachilar. Chorva House obunachilari. Xo'jagami duo qilib qo'yinglar, odalagami duo qilib qo'yinglar. Ziyoratlari qabul bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Mana ota-onalarini jo'natdilar, o'zlari ham inshaalloh nasib qildi. Bizdagi ham shu yo'lga borish inshaalloh xudo xolisa nasib qilsin. Mana Odil aka ja katta video qilib bera olmasak ham maxsus videolarga. Videoni bir rossiyskiyni zo'rlari so'raganlarga kelaveringlar. Mana ularni turishlarini qaranglar. Ularni faqat chorva havosida anaqa rossiyskiyni zo'rlari bo'ladi. Ulug'lardan bo'ladi. Mana o'zingizlar baho beraverasizlar. Shoshilinglar, mol bozor boshlanib bo'lgan Elmurod akaning fermasida. Men endi o'zim gapiryapman. Inshaalloh xudo xolisa Odil aka, xo'ja akamiz kelib olsalar, mana mol udarlar mana. Birinchi qoringi yetuv variantlari. Mana mollar. Mana mollar. Ko'ringlar, lakka yemanglar. Chorva House'ga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Zo'rlari xo'ja akamning chiqadi, xo'ja akam videosida mana. Chorva House'da. Ziyoratlari qabul bo'lsin. Inshaalloh xudo xolisa bizga ham nasib qilsin. Odil aka, endi yo'qsiz-u, qo'ldan kelgancha amallayapmiz, jiga gapga ustamasmiz sizga o'xshab. Lekin olovlari aka. Mana videoni shohliklarni dahshatlari kelgan. Faqat nomradilari. Bu mollar faqat rossiyskiy sigir qirolida bo'ladi akalar. Mana. Orqalardan ham, oldilardan ham sal kechiroq bo'lib qoldi vaqtimiz. Mana mollarni qaranglar. Mana shu mollarni qaranglar mana. Mana molli. Zo'rlaridan kelgan. Kelaveringlar, molimiz bir 30 tadan oshiq molimiz bor. Hurmatli obunachilar. 30 tadan oshiq molimiz bor. Kelib bitta-bitta tanlab-tanlab olaverasizlar. Zo'rlari kelgan faqat zo'rlari juda o'zingizlarga baho beraverasizlar, ja molni ham maqtab yormaylar. Narxlariga kelsak, narxlari 22 milliondan 40 milliongacha mollarimiz bor. 22 milliondan 40 milliongacha mollarimiz bor. Kep o'zingizlar baho beraverasizlar. Bular turishlarini qaranglar. Mana yelin sovib yotganlari ham bor. Tug'i deyotganlari ham bor. Hoja aka, ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Mana aka. Mollarni zo'rlari kelib yotibdi mana. Mana. Mana klientlar ham kelib yotibdi. Kelaveringlar. Chorshanba bozordan keyin to'g'ri kelaveringlar. Joylarimiz bor, bemalol. Damlanib olib, namozlarni o'qib xudo xolisa olovlari kelgan mollar, olovlari molxonamizda ham mollar ko'p. Endi hozir qorong'i bo'lib qolgani uchun kamerog'ini olib chiqdik. Mana yetuv variant birinchi qoringi. Eng kami 25 tadan 40 tagacha berargan mollar bular. Mana. Endi qisqaroq bo'lsa ham video qilib berdik.
Zagon ne mallarımız ko, ben karay, mallı karay. Mallı karay. Ben, ha. Sal korangı bop kaldı. Yerteyi kuda alırsa yarı yaz diyem. Katta video kibiremiz inşallah. Yani. Onların zorları gibi. Musafir duyurken akükelerim. Online savdayım var. Farkı yok. Kertteki teşebbüsüyle hem buladı. Konu geçin cevap verildi bize. Onlar her bittesini konu geçin. Boğaz akıtıp yeliler geçin cevap verildi. Destekkemiz 12'de vlayatı Uzbekistan'ın içi de destekkemiz Bepul. Kıberamızı. Bitti olasılığımı 10 da olasılığımı Elmurat'a kızıgı yok. Yani kelişilgen nakta kıberamızı. Halasıyla firmaga yig'amizsizlar yig'ib beraveramiz 50 ta 100 ta farqi yo'q. Zo'rlaridan bor, yana yetkazib beraveramiz. Mana hurmatli obunachilar. Odilaga zar qisqaroq video qilib berdim. Xudo xolasa inshaalloh o'z yetib kelsangiz bir kattaroq video qilamiz. Ya mollarni ko'rib mazza qilsanglarchi, mollarni ko'rib. Bu mani qirolichalarim hammasi ko'chaga chiqqan mana. Ichkarida ham ko'p. Mana turishlarni qaranglar bular. Mana turishlarni qaranglar. Endi effekt sal qorong'iroq bo'lib qoldi. Uzr so'raymiz hammadan. Qo'limizdan kelgancha video qilib beramiz. Kam ko'rsizga rozi bo'linglar. Mana. Endi odilagan bo'lganlarda o'zimiz aylantirib ko'rsatib berardik. Kelaveringlar hurmatli obunachilar. Sizlar bilan xayrlashmayman, ko'rishguncha deymiz. Like qo'ymanglar, xo'jagamni duo qilib turinglar, assalomu sog' kesinlar. Ziyoratlari qabul bo'lsin, inshaalloh xudo xolasa. Hammamizga nasib qilsin shu tilga borishi. Sizlar bilan ko'rishguncha deymiz. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha eshigimiz ochiq. 24/7 to'xtamaydi bizda.